Masjid darvozasidan maktab kiyimida chamasi 6-7 yoshlardagi bolakay kirib keldi. Hovlidagi o'rindiqda suhbatlashib o'tirgan nuroniylarga qarab, "Assalomu alaykum." Qariyalar bolaning salomiga alik olishdi. "Va alaykum assalom. Katta yigit bo'ling, bolam. Kimni izlab keldingiz?" "Men Xudoni izlab keldim." Namozxonchilar hayrat aralash bir-birlariga qarab jim qolishdi. Bolakay gapida davom etdi. "Qayerda o'tiribdilar? Iltimosim bor edi." Qariyalar orasidan bir odam turib, bolakayni oldiga cho'kkaladi-da, "O'g'lim, kim sizga bu haqda aytib berdi? O'zi kimni o'g'lisiz?" Bolakay biron tili bilan so'zladi. "Ahmad domlaning o'g'liman. Buvim aytgandilar, bu yer Xudoni uyi ekan. Kecha yana aytdilarki, u kishi har diyonatli bandasini tilagini bajararkan. Men ham u kishini bandasi ekanman, hali gunoh ish qilmagan ekanman. Yaxshi bola bo'lganim uchun men ham diyonatli ekanman. U kishidan so'raydigan judayam muhim iltimosim bor edi." Hamaki o'ylanib qoldi. "Ahmad domla matematika o'qituvchisi, hali jajji bo'lsa ham bolasiga yaxshi tarbiya beribdi." Keyin bolakayga yuzlandi-da, "Yuring, hozir birga tahorat olamiz. Keyin Xudodan iltimosingizni so'raymiz." Bolakay xo'p deganday boshini qimirlatdi va amakini ketidan ergashib, xuddi bir narsaga ulgurmay qolayotgandek shosha-pishib yuz qo'llarini yuvdi. Keyin masjid ichkarisiga kirib, peshin namozga tayyorlanishdi. Amaki bolakayga, "O'g'lim, hozir hamma duoga qo'l ochganida, siz ham qo'l ochib Xudodan iltimosingizni so'rang." Bolakay yana xo'p degandek boshini qimirlatib, qator-qator odamlar orasidan Xudo kim ekan deya uni izlardi. Namoz so'ngida hamma duoga qo'l ochib duo qilishni boshladi. Bolakay ham qo'llarini qovushtirib so'zlay boshladi. "Buvim aytdilar, meni yoshimdagilar farishta bo'larkan. Nima so'rasam berarkansiz. O'zimga kerak emas, dadamlarga yordam bering. Oyimni asrab qola olmayaptilar. Aytishlaricha, oyimni faqatgina sizning yordamingiz qutqarar ekan. Moshinachalarimni, mayli rasmli kitoblarimni ham oling. Faqatgina oyimni olmang. Ko'prik olaman deb oxirgi qordan beri yig'ilgan pulim bor, uni ham beraman. Singlimni bog'chadan olishim kerak. Uni ham, meni ham oyimlarni oldiga kiritishmayapti. Biz oyimni sog'indik." Bolakayning yuzlaridan yosh tomaladi. "Ayniqsa singlim kechasi oyi deb yig'lab chiqadi. Menga kattaman, o'g'il bolaman, chidayman. Kech bo'lmasa oyim singlim bilan qolsin iltimos. Amin, Allohu akbar." Bola jimgina o'rnidan turib, ko'zlarini qo'li bilan uqaladi va ko'chaga chiqib ketdi. Amakilar bolakayning orqasidan hayron bo'lgancha tikilib qolishdi. Bola singlisini bog'chadan olib uyga kirarkan, birdaniga onasini xonasiga yugurishdi. Hech bo'lmasa derazadan ko'rish ishtiyoqi bor edi ularda. Lekin derazadan qarashganda onasi avvalgidek choyshabga o'ralgan holda kravatda yotmasdi. U joyida yo'q edi. "Shu zamon oshxonadan keldingizmi bolajonlarim? Qani hamma qo'lini yuvadi, ovqatlanamiz" degan oyisining sho'x ovozi eshitildi. Bolalar yugurgancha onasini mahkam bag'riga bosishdi. Onasi g'oyib ketgandi. Darvoza ochilib, qo'lida ko'chani ovqatlarini ko'tarib kelgan Ahmad domla esa nima bo'lganini tushunmay hayron qolar, lekin xotini soppa-sog' va bolalar uning bag'rida edi.